Har bir bank o'zini mijozlari, o'zini klientlari bilan uchrashib, ulardagi mavjud muammolarni aniqlash, ularni joyida bartaraf etish bo'yicha uchrashuv o'tkazilish belgilangan. Buni orqasida, albatta, shu klientga yordam berish orqali, tadbirkorga, misol uchun, fuqaroga yordam berish orqali uni bir, misol uchun, qanday, misol uchun, kredit hisobidan gapiradigan bo'lsak, kredit nesida gapirganda, orqasidan ish o'rni yaratib beradi bu tadbirkor. Deylik, 100 million so'm keltiradigan bo'lsa, 50 million so'm keltiradigan bo'lsa, shuni orqasidan necha odam tadbirkor bo'ladi, nima ish qiladi, qanday tadbirkorlik faoliyatini yo'lga qo'yadi, shu masalalarni hal qilish uchun har bir bank filialida mijozlarga uchrashish rejalari belgilangan. Shu reja bo'yicha bugungi kunda navbatdagi kunimiz, uchrashuvimiz bugungi. Bu yerda sizlarga birinchi aytib o'tadigan bo'lsak, bugungi kunda mavjud bizlarda produktlar, ya'ni kreditlarimiz, hammangizga ma'lum, hokim yordamchisi tavsiyasi orqali oilaviy tadbirkorlikni qo'llab-quvvatlash jamg'armasidan beriladigan imtiyozli kreditlar. Buni hammangiz bilasizlar axir. Misol uchun, borib mahallaga murojaat qilib, bu yerda ishlab chiqarishni rivojlantirish uchun, xizmatlar sohasini rivojlantirish uchun ajratilgan kreditlar. Borasiz, ariza elektron yuboriladi. Uni tartibidan tushuntiradigan bo'lsak qisqacha, hokim yordamchisi o'rganib ko'rib, sizdan shart sharoitni o'rganib ko'rib, tavsiya bergandan keyin ariza bizga kelib tushadi. Keyin biza bu yoqni davom ettiramiz. Bemalol keyin bizlar fuqaro bilan ishlashib, sizlar bank bilan ishlashib, bu ishimiz дальше davom etib ketadi. Bu bir kreditda biz bugungi kunda mavjud eng arzon bugungi kunda qayta, u o'zi kredit sharti bo'yicha qayta moliyalashtirish stavkasi degan stavka bor Markaziy bankda, bu 14% bugungi kunda. Shuni ustidan 4% qo'shgan holda 18%dan beriladigan eng arzon kreditimiz bugungi kundagi. Keyin ikkinchi kreditimiz bu biznesga birinchi qadam degan kreditimiz. Biznesga birinchi qadam bu o'zini o'zi band qilgan har bir любой fuqaroga 27%dan 2 yilga beriladi, naqd pulda beriladi. Plastik kartochkani tashlab beradi, bu naqd pul hisoblanadi. Buni bu kreditlar hozir yuqorida hokim yordamchisi tavsiyasi orqali beriladigan kreditdan, bu kreditdan keyingi aytilgan kreditlarni hammasi fuqarolar o'zini o'zi band qilib turib olinadigan kreditlar. O'zini o'zi band deganda ijtimoiy solig'ini to'laysizlar 375 000 so'm yilini. O'zini o'zi band deganda, u to'lov deganda birov uchun yo bank uchun yo hokim yordamchisi uchun, boshqa uchun to'lov emas, bu fuqaroni o'zi uchun to'lanadigan to'lov, ya'ni bu o'zini pensiya jamg'armasidan to'lanadigan to'lov. Bu ertangi kun shu 375 000 so'm orqali, deylik, hozir sizlar kredit olish vaqtida 375 000 to'laganda, sizlarga 2025-yilga bir yillik staj yoziladi. Bu staj, bilasizlar, ertangi kun sog'liq qo'shib pensiya yoshini hammamiz ham yetgan vaqtida, bilasizlar, pensiya stajga qarab, oylikqa qarab chiqadigan narsa. Bu staj degan narsa bitta, ну, hozirgi kunda ko'pchilik shu o'ziga e'tibor etmaydi, demak, pensiyam oz chiqdi, boshqa boshqa. Pensiya oz chiqmasligi uchun hozirdan shu narsa harakat qilib, 375 000 so'm yilni uni qarasangiz bo'lib to'laysizlar. Endi sizlar kredit olayotgan fuqaro sifatida bir yo'la to'lash kerak. Agar kredit olmay turib, ko'chadagi любой fuqaro shu o'zini pensiyama ko'mak bo'lsin deb to'laydigan bo'lsa, uni 1 dekabrgacha bo'lib bo'lib to'lasanglar bo'ladi bu narsa. Deylik, sizlar kredit uchun oladigan bo'lsangizlar, kredit uchun bir yil to'lasangizlar, keyingi yil ham davom ettiriladi. Iloji boricha, misol, 375 endi bu minimum oylikdan kelib chiqadi. Keyingi yillarni davom ettirsangizlar, sizlarga bir yillik o'rtacha 1 800 000, 1 800 000, 2 million atrofida oylik oladigan odamni staj yoziladi. Bu narsada ertaga pensiya borganda, qaytarib aytaman, eng minimal 750 000, 800 000 so'm pensiya emas, qandaydir 1 million, 1,5 million pensiyadan chiqish nesini ta'minlab beradi.